Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz, hurmatli YouTube ishqibozlarimiz. Mana sizlarga воздушный сухарики, морские глина olib kelib qo'ydim. Bemalol заказ berishinglar mumkin. Xo'p, buni mazasi sho'r maza bo'ladi, juda sho'r bo'ladi. Buni без соли ham bor, без tuzligi ham bor. U оранжевый упаковка da bo'ladi. Xo'p, bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Toshkent shahar, Yunusobod tumani, Hasanboyda do'konim. Bemalol Yandexdan chiqazib beraman. Xohlasanglar o'zinglar kelib olib ketsanglar bo'ladi. Viloyatlarga BTS pochtadan chiqarib olaman, ekspress pochtadan. Oldindan to'lovlarni qilib berasizlar, сразу chiqazib yuboraman. 2 kunda boradi. Xorazmlarga 3 kunda boradi. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Telefon nomerlarim: 99lik bilan 926 39 37, 93lik bilan 524 94 99. Bu nomerlarda Telegram bor. Lokatsiya deb yozsanglar, bemalol tashlab beraman lokatsiyamni, joyimni. 1 kilo упаковка da bo'ladi, juda mazali bo'ladi. Ko'pchilik homiladorlar qidirib qoladi. Sho'r yegim kelyapti, kesa yegim kelyapti desa, mana shundan olib bersanglar, juda zo'r, mazasi ham чёткий. Yana qaytarib o'taman, viloyatlarga BTS pochtadan chiqazib beraman. Доставка si 40 ming, 50 ming atrofida bo'ladi. 2 kunda boradi. Oldindan to'lov qilib berasizlar. Xo'p, shahar bo'yicha Yandexdan chiqazib beraman. Agar o'zim bo'sh bo'lsam, o'zim ham olib borib beraman. Yandex pulini overaman. Manzilim Hasanboyda, do'konim ham bor, boshqacha sortlarim ham bor, har xil sortlaridan bor, 35 xil, 40 xil sortlarim bor. Bemalol yeb ko'rib olib ketsanglar bo'ladi. 99lik bilan 926 39 37 nomerlarga telefon qilsanglar bo'ladi. Ismim Toyir. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Заказ inglarni kutib qolamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.